algebra darslarimiz davom etadi ko'rsatkichli funksiya demak biz ko'rsatkichli funksiya deb umuman olganda y barobar a ning x inchi ko'rinishdagi funksiyani aytamiz demak bu yerda a asos deyishimiz mumkin x bu yerda ko'rsatkich bo'lyapti demak biror bir ko'rsatkich demak noma'lum bo'lib kelyapti a bu yerda asos ya'ni bu qanaqadir son bo'ladi misol uchun y 2 ning x inchi ko'rsatkichli funksiya yoki bo'lmasa ygrk barobar 4 e, ning x inchi ko'rinishdagi funksiya bo'la funksiyalarni ko'rsatkichli funksiya deymiz lekin biz y barobar minus uchning iksinchisi demak biz buni ko'rsatkichli funksiya demaymiz demak nima bo'lish kerak ekan ko'rsatkichli funksiyaning asosi doimo 0 dan katta bo'lishi kerak ekan bu yerda doimo a 0 dan katta bo'ladi 0 ga ham teng bo'lmaydi 0 dan katta qat'iy demak doimo noldan katta bo'lishi kerak ekan demak ko'rsatkich funksiyani ikki xil holati bo'lishi mumkin ekan birinchi holatimizda a noldan katta bo'ladi ya'ni nolu bir oraliqda bo'ladi aniqrog'i noldan katta bo'ladi lekin birdan ham kichik bo'ladi nolu bir oraliqda bo'ladi bunday holatda ko'rsatkich funksiyamizni biz kamayuvchi funksiya deymiz ko'rsatkich funksiya demak kamayuvchi funksiya bo'ladi kamayuvchi bo'ladi va umumiy holatda umumiy ko'rinishi funksiyamizning funksiya grafigining aniqrog'i umumiy ko'rinishi quyidagicha bo'ladi demak mana buni bir nuqta deb oladigan bo'lsak bir nuqta deb oladik birov nol nuqta bo'ladi demak kamayuvchi funksiya bo'lyaptimi demak y barobar mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi demak bu y barobar a aning iksinchisi grafigi qachonki a demak nolu bir oraliqda bo'lganda bo'lyapti Demek mana bu yerda bu yerda a nolu bir oraliq ya'ni kamayuvchi funksiya bo'lyapti yuqoridan kelib demak pastga tushib ketadi demak doim u qaysi nuqtadan o'tadi biru nol nuqtadan o'tadi aniqroq qilib aytadigan bo'lsak to'g'rirog'i demak nolu bir nuqtadan o'tadi ya'ni x nol yigrigi bir bo'lgan nuqtadan igr o'i doimo shu yerda kesib o'tadi va hech qachon nima bo'ladi x o'qini kesib o'tmaydi x o'qiga cheksiz yaqinlashadi deyishimiz mumkin ya'ni borgan sari yaqinlashib boraveradi lekin hech qachon tegmaydi birdaniga keling aniqlanish va qiymatlar sohasini ko'rib ketaylik demak aniqlanish sohasi demak aniqlanish sohasi a aniqlanish sohasi demak qiymatlar sohasi demak aniqlanish sohasi bu x ga qanaqa sonlar qo'yishimiz mumkin demak x ga biz qanaqa sonlar qo'yamiz x o'qi bo'ylab yurib keladigan bo'lsak minus cheksizlikdan minus cheksizlikka qarab ketayamiz demak ki har qanday haqiqiy son bo'lishi mumkin deymiz demak x qarashda r deb qo'yadigan bo'lsak har qanday haqiqiy son deyiladi yoki bo'lmasa buni boshqacha qilib minus cheksizlikdan cheksizlikkacha ham deb yozib qo'yishimiz mumkin bo'ladi ana endi uning qiymatlar sohasi e'tibor beradigan bo'lsak bu qiymatlar sohasi yrkning qabul qilish mumkin bo'lgan qiymatlari demak ygrgimiz qanday qiymatlar qabul qilyapti noldan cheksizlikkacha demak nol olmaydi hech qachon lekin cheksizlikka qarab ketadi va hech qachon manfiy son ham bo'la olmaydi demak qiymatlar sohasi sohasidemak noldan nima bo'ladi noldan cheksizlikgacha bo'ladi va nol hech qachon nolga teng bo'la bo'lolmaydi cheksizliknin ham oxiri yo'q shuning uchun demak demakunq yoysimon qavs qo'yamiz deyishimiz mumkin demak bu umum olganda a nolu a bir oraloqda bo'lgandagi ko'rinishi. demak ikkinchi holatimiz qanday bo'ladi deyishingiz mumkin ikkinchi holatda a katta 1 bo'ladi demak a 1 dan katta bo'lganda funksiyamiz qanaqa bo'ladi o'suvchi funksiya bo'ladi va funksiyaning umumiy ko'rinishi ya'ni grafikining ko'rinishi xuddi quyidagicha bo'ladi u baribir y o'qini nolu bir nuqtada kesib o'taveradi mana buni nolu bir nuqta deb oladigan bo'lsak bu faqat o'suvchi bo'lar ekan ya'ni demak, mins cheksizdan cheksiz demak kamayish e, oshib kelaveradi va yuqoriga demak cheksiz demak oshib ketaveradi uning qiymati demak y barobar a kop x ikinchi ko'rinishidagi funksiya bu yerda a birdan katta bo'lgan holatda demak o'suvchi bo'lar ekan birdan ham demak birdan buning aniqlanish demak aniqlanish sohasi aniqlanish sohasi va qiymatlar sohasini ko'rib ketadigan bo'lsak demak aniqlanish sohasi demak bu yerda ham minus cheksizlikdan cheksizlikkacha kelyapmiz demak buni minus cheksizlikdan cheksizlikkacha deymiz ya'ni kimiz ixtiyoriy demak haqiqiy son bo'laverishi mumkin endi buning qiymatlar sohasiga qaraydigan bo'lsak bu ham qiymatlar sohasi nima bo'lyapdi noldan cheksizlikkacha bo'ladi demak buning qiymatlar sohasi ham noldan cheksizlikkacha bo'lar ekan demak buning qiymatlar va aniqlanish sohasi o'suvchi bo'ladimi kamayuvchi bo'ladimi bir xil bo'lib kelaverar ekan xo'sh ana endi demak bu ko'rsatishli funksiya haqida umumiy tushuncha keling bitta misolda ko'raylik mana mana bizga bitta misol berilgan bo'lsin oltinchi misolda aytilyapti y barobar tangens pi taqsim olti demak shu ko'rinishdagi funksiyaning qiymatlar sohasini topish so'ralgan demak funksiyani yozib olaylik birinchi y barobar tangens pi taqsim oltining qiymatini birdan yozib olaylik tangens pi taqsim olti degani tangens bir yuz saksonni oltiga bo'lamiz o'ttiz gradusda degani tangens o'ttiz gradusda demak bir taqsim nechiga teng ildizda uchga teng bo'ladi bir taqsim ilzizda uch demak bir taqsim ildizda uchning nechinchi qanaqa darajasi bo'lyapti x kvadrat minus to'rt x qo'shilgan ikkinchi darajasi bo'lyapti xo'sh qaraymiz e, bu asos bo'lyapti a ning e, ko'rinishi qanaqadir darajasi ko'rinishidagi funsiya bo'ladi demak bu qanaqa funksiya ko'rsatichli funksiya deyishimiz mumkin va asos qanaqa bo'lyapti asos birdan nima bo'lyapti kichik bo'lyapti birdan kichik bo'lyaptimi bol bu demak qanaqa funksiya bo'ladi kamayuvchi funksiya bo'ladi deyishimiz mumkin xo'sh lekin qaraymiz kamayuvchi funksiya bo'ladigan bo'lsa ham <hum>, xo'p bu uncha e'tibor bermaymiz kamayuvchi funksiya bo'lishiga mana buni mana qiymatlar sohasiga qaraylik ya'ni x kvadrat keling boshqa qizil rangda yoza qolaylik mana bu x kvadrat minus to'rt xs funksiyaning holatiga qaraymiz ya'ni uning qiymatlar sohasini ko'raylik birinchi x nomini topaylik minus bi taqsim bo'ladi demak minus minus to'rt bu 4 bo'ladi 4 taqsim 2 teng ikki ekan uning y nomini topadigan bo'lsak demak 2 ning kvadrati ayrilgan 4 ko'paytirilgan 2 qo'shilgan 2. to'rt ayrilgan e, to'rt sakkiz demak to'rtga olti olti to'rtga ikki olti altı, oltidan sakkizni ayramiz minus ikki ekan demak bu minus ikkidan buning qiymatlar sohasi buning qiymatlar sohasi nima bo'lyapti minus ikkidan cheksizlikkacha bo'lyapti minus ikkidan cheksizlikkacha bo'lyapti e'tibor beramiz mana anda, ettim, bu yerda yuqorida aytib o'tdim bu birdan aniqrog'i birdan kichik bo'lyapti ekan birdan kichik bo'lishi bizga ahamiyatga ega ekan sababi mana bu yerda bir, bir, bir taqsim uchdan demak nima bo'lyapti 1 taqsim ildizda uch mana bu yerda minus ikki keyin minus 0, 1, 2 ikki va uch demak darajalarga e'tibor beraylik har bir darajaga qarab chiqamiz demak mana bu minus ikki bo'lganda mana bu butun boshli shu funksiyaning qiymati kattaroq bo'ladi minus bir bo'lganda undan kichiklashadi nol bo'lganda undan ham kichiklashadi bir bo'lganda undan ham kichiklasadi demak bu funksiyamiz qanaqa bo'lyapti k kamayuvchi funksiya bo'lyapti ekan demak mana bu yuqoridagi x kvadrat minus to'rt x qo'shilgan ikkining qiymati borgan sari oshib borsa mana bu asos birdan kichik bo'lgani uchun uning nima nima bo'lyapti borgan sari kamayib boryapti demak bu kamayuvchi funksiya bo'lyapti ekan demak buning qiymati qanaqa necha bo'ladi desak bu e'tibor beramiz bu hech qachon manfiy son bo'lolmaydi sababi musbat sonning har qanday darajasi musbat bo'ladi demak nol ham bo'lolmaydi sababi musbat sonning hech qanday darajasi nolga teng emas demak buning qiymatlar sohasi qiymatlar sohasi qiymatlar sohasi noldan noldan mana bu minus ikkinchi darajagacha bo'lgan qiymat bo'ladi minus ikkinchi darajasi nima bo'ladi ya'ni bir taqsim ildizda uchning minus ikkinchi darajasi bu ildizda uchning ikkinchi darajasi ya'ni uchga teng bo'ladi demak uch bo'lyapti uch demak noldan uchgacha bo'lgan oraliq bo'lyapti noldan uchgacha bo'lgan oraliq c javobda bo'lyapti demak bu ko'rsatkichli funksiyaning demak umumiy holati edi demak keyingi darslarimizda ko'rsatkichli tenglamalarni o'rganishni boshlaymiz